Xo'sh, akalar, bo'lmasa videomizni boshladik. Birinchi Spark avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si qanaqa, aka? Bir qancha пятно si bor, boshqa yo'q. Tushunarli. Nechinchi pozitsiya, aka, bu? Birinchi pozitsiyasi, ha? Motor, ходовой коробка si? Motor, коробка, ходовой javon. Ish yo'q, ha? Ish yo'q. Yangidi. Yangida ish yo'q. Yurgan qancha, aka? 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Halol. Balonlari yaxshi holatda turibdi, akalar. Xo'sh, ichkari salon holatlari, ошибка holatlari, чехол, лилон. Xo'sh, ko'rib o'tishlaring mumkin. Mashinamizni orqa salon holatlari. Mashina zarar bo'lib qoldi. Berib turdi. Joyga borib kelyapti. Запаска bilan tushmagan. Mashinamiz benzinda. Gaz qo'yilmagan. Yo'q. O'ylanyapti. Поколение propan qo'yilgan, metan qo'yilgan. Tushunarli. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi, aka? Tirikchilik. Tirikchilikda 80 partiya. Xohlagan bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Pulichi, aka? Puli 5600 deyapmiz. 5600 kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? Ha, Qancha 5100, 5100. 5100 ga bergan beradi. Naqd pulga berib yuboramizmi ishtiriga? Ozgina qo'shilsa kelishamiz. Variantgacha. Variantga 4000 puli borga, o'sha 4000 4,5 puli borga 1 2 oy kuttiramiz. Umarga. Yetmaganiga kutaveramiz, 1 2 oy, ha? Tushunarli. Telefon raqami, aka? 90lik 90lik 858 858 35 04. 35 04 ga aloqa chiqaverasizlar, akalar. Dokument ichida bitta. Bitta bitta. Navbatdagi Spark avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si? Краска 30% bor. 30%. Qayerlarda, aka? Kapotda ikkita qanatda. Полный sepilganmi ekan Yo'q, kapotlar? bu qanat yarmida, aka. Qanot yarmida, kapotda? Полный, aka. Полный, ha? Kapotdan nari tomon полный, aka. Tushunarli. Kalta yo'q, Kapot aka. qaytariladi, bo'ldi. Xo'sh, nechinchi pozitsiya, aka, bu? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Konditsionerlar bor, ishlaydi. Ishlaydi. Tushunarli. Xo'sh. Motor, ходовой коробка lari? Zo'r, aka. Behi zo'r. Zo'r, ha? Расход yo'q. Dehqonchilikmi? Tirikchilikdan. Balonlari zo'r holatda turibdi. 3 oy tonirovka ruxsati bor. Xo'sh. Чехол lari, ko'riklari, akalar, audio sistema, hamma narsasi joyida turibdi. Yurgan qancha dedingiz? 260 ming yurgan. Mashinamizni orqa tomondan ko'rinishlari, akalar. Faqat оформление ga. Оформление. Генеральный boshlansa bo'lmaydi. Yo'q. Puli, aka? Og'ir 4,5 ming qilib beramiz, aka. Taqalgan. Undan kami yo'q. Yo'q, umuman. Variantgachi. Umuman yo'q. Faqat naqd pulga. Barter 4,5 mingga beramiz. Barter ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? Qanaqa mashinalarga, aka? Devo. Devo bo'lsa Ha, kelishaveramiz. Devo bo'lsa bo'ladi. Telefon raqami, aka? 94lik 94lik 075 075 52 55, aka. 52 55 ga aloqa chiqsa, qaysi mashinasi? Yazavonni mashinasi. Yazgavonni mashinasi, bemalol aloqa chiqarasizlar. Navbatdagi Spark avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si? Qayerda, aka? Kapot qanat. Kapot shu tomondanmi, narigi tomondanmi? Mana shu. Mana shu tomonda. Tushunarli. Xo'sh, motor holatlari, akalar. Mashinamiz metanda, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Aka, buni motor, ходовой коробка lari qanaqa? Yaxshi, zo'r. Yaxshi, ha? Расход yo'qmi? Yo'q. Nechinchi pozitsiyasida, aka, bu? Ikki. Ikki, ha? Konditsionergacha ishlaydi. Tushunarli. Xo'sh. Baloniga keladigan bo'lsak, balonlari yaxshi holatda turibdi. Чехол, лилон ham Kapot qanat. Шумка bo'lgan. Полный шумка qilingan. Yurgan qanaqa, aka? 250 ming yurgani. Xo'sh, bu tomondan ko'rinishlari. Dehqonchilikmidi, aka? Tirikchilik. Tirikchilikda xohlagan akmi to'laveradi. Pulichi? 52dan beramiz. 52 dan tushiramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Ishi Qancha qilish, aka? 5000dan. Berganingiz yo'qmi? 5000 pastiga pastga bo'ladimi? Yo'q, 5lardan. 5lar atrofida beraveramiz, ha? Variantgachi. Yo'q, variant yo'q. Naqd pulga. Naqd pul. Xohlagan akmda qilib beraveramiz. Bo'ladi. Telefon raqami, aka? 93lik 93lik 644 Aha. 95 89. Aloqa chiqarsa, barter ham bo'laveradi. Barter Devo Damazga bo'laveradi. Devo Damazga bo'laveradi. Bemalol aloqa chiqarsa. Qayda mashinasi? Tashlab. Tashlaqni mashinasi. Xo'sh, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si bir qarich пятно si bor. Orqa kapotda. Tushunarli. To'rtinchi поколение, propani bor. Qancha yurdi, aka, bu? 91 ming. Motor, ходовой коробка si tiniq, ha? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Xo'sh. Ballonlar, akalar, yangi holatda turibdi. Ichkarisi holatlar заводской чехол da, ko'rik. Xo'sh, mashinamizni orqa salon holatlari. Tez обзор, aka. Без обзор. Aha. Xohlaganda taklifdan qilib beraveramiz. Shu o'zini nomiga o'tkazib. O'zini nomiga o'tkazib olishgan. Pulni qancha so'rayapsiz aka? 8200. 8200 kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? Yo'q, hozircha bo'lmadi. Hali qilish kerak, ha? Variant ham bo'ladi, faqat naqd pulga. Faqat naqd. Bartelchi. Faqat naqd pulga. Sotmoqchimiz, aka. Aha. Telefon raqami aka? 91lik. 91lik. 149. 149. 77 79. 77 79 ga aloqa chiqarsa, qayda mashinasi ekan? Qo'qonniki, aka. Qo'qonni mashinasi ekanlar, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Uchinchi pozitsiya ekan akalar, esdan chiqibdi. Xo'sh, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si Toza, aka. Toza. Yurgani? 158 000. 158 000. Nechinchi pozitsiya ekan bu? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Tushunarli. Xo'sh, benzinda ekan aka bu. Ha, benzinga, aka. Gaz qo'yilmagan. Umuman qo'yilmagan. Tushunarli. Motor, ходовой коробка lari? Чётко. Расход yo'q. Ballonlari ham, akalar, to'rtta bo'lgan, yangi holatda turibdi. Ichkari salon holatlari заводской чехол da коврик lar tashlab qo'yilgan ekan. Xo'sh, mashinamizni orqa salon holatlari. Lekin состояния lari, akalar, zo'r holatda turibdi ekan, o'ta tiniq holatda. Xohlaganda akimda qilib beraveramiz, bu ham o'tkazib olishga, O'tkazib olishga naqd. Naqdga. Pulichi aka? 7300, aka. 7300 kam bor. Bozor qilishgan bo'ldimi, qancha qilishdi? 7000ga bermaydi. 7000ga belgi qo'shilsa kelishamiz, ustiga yursa. Faqat o'tkazib olish kerak. Ham kelishib olaveramiz. 7000ga ham kelishib olaveramiz. Telefon raqami aka? 91lik. 91lik. 149. 77 79. Aloqaga chiqursa, Qo'qonni mashinasi. Bu ham Qo'qon. Bemalol aloqaga chiqursa, akalar.